Mama jana bing mo yare. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün janobatga sog'dan namozi. To'rt tomonga ketsin to'yning ovozi. To'y bo'lsa, to'y bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum hurmatli otaxonlar, munis onajonlar. Assalomu alaykum hurmatli uzoq yoqdan kelgan mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun rahmatli ruhlari shod bo'lsin. Qodir otamiz Qur'onga onamiz xonadonida katta to'y, katta tantana. Mana bugun Sotimboy og'amiz, Norjon opamiz shodlar. Mana bugun to'y berib quvonib o'tirgan do'stimiz Ortiqboy hamda xosiyatchilar shodlar. Mana bugun mana shu to'y berib quvonib o'tirgan Ortiqboy xosiyatchilarning sevimli farzandlari, sevimli ukajonimiz Dadaxonning sunnat to'yiga yig'ilib turibmiz. Men shu fursatdan foydalanib sevimli ukamiz Dadaxonga uzoq umr, baxt, saodat,
Mana shu dadaxonning mana sunnat to'yiga yetiribdi. Ilohim Xudoyim farz to'yida o'tirishdan mana shu yerda o'tirgan otaxonlarimizga, onajonlarimizga, barchamizga nasib qilgan bo'lsin. Azizlar, endi ruxsatingiz bilan bugungi sunnat to'yimizni ochib berish so'zni mana shu erotimizning eng bir aziz, eng hurmatli kishilardan, mana to'y tomoshalarimizda yugurib kelib xizmat qilib yurgan hurmatli eroqo'miz Azimboyimizdan iltimos qilamiz. Marhamat Azimboy. Assalomu alaykum, hurmatli davra qatnashchilari, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar. Yana bugun erotimizda to'y taqdirdan shu bir erotimizning odli, obro'li xonadonlarni Sotimboyimlar xonadonida hamlarning sunnat to'yini yetkazgan. Men shu sunnat o'layotgan shu dadaxon ukamizga ular shu sunnatning katta farzandlar yetirsin deyman. Shu Sotimboyimni Ortiqboy do'stimizni tabriklayman. Xudoyim shu xonadonda hamisha yaxshi kunlar, to'y, tomoshalar, shu yaxshi kunlarga kelish, shu do'stlarni hammamizga nasib etsin. Yana o'rtoqlar, shu yeratimizda Sotimboyimni Ortiqboyimni bir oilali, shu bana bir yili yurgan xizmatlari juda katta. Ularning shu yeratimizda to'y, tantanlar bo'lsa hammasini qatnashib, ishtirok etib, mana shu yil qatorda yurtdilar. Xudoyim shu boshlagan to'ylari o'rnidan bo'lsin. Shu dadaxon ukamizning yana bir sunnat to'yini yetkazib bergan Xudoyim farz to'yini yetkazsin. Shu hamdaning shu o'qigan hammani qanday to'y tomoshalar bo'lsin. Hurmatli o'rtoqlar, yeratimizda to'y tantanalar boshlanib ketdi. Yana bug'doy o'roqlari yig'ishtirdik, shog'in aralashmalari so'g'di Xudo xolasa. Shu to'yni bir tartibli, intizomli o'tkazadi. Sizlardan iltimos, Ortiqboy, Sotimboyimni niyat etib, keling oldimda tunda dasturxon yayganlar, shu dasturxonga tortilgan noz-ne'matlarni yeb, hamda bir san'atkorlarning chiqishlarini bir hamda voqeasiz, bir tartibli, intizomli eshitib, hamda yaxshigina maroqli to'y o'tkazadi. Iltimos sizlardan. Iloji bo'lsa shu voqeada bo'lmasin deb turibdi, shu bir ogohlantirib turasizlar. Asal davran açıkta bir e'lon qilaman. Elimiz, yurtimiz farog'at bo'lsin. Hammani topgan yaxshi kunlara, to'ylara buyursin. Inshaalloh o'tirgan hammani xonadonda to'ylar bo'lsin. Yetib olmoqchilar. Katta rahmat Azimboya. Mana shu e'lotimizning gullab yashnashda olib o'tgan ishlaringizda kattadan katta zafarlar qolamiz. Sizga ham xonadoningizda faqat yaxshi kunlar to'ylar bo'lsin deymiz. Katta rahmat. Azizlar, mana e'loqo'miz to'yini ham ochib berdilar. Mana bugun sizlar uchun o'zining kuy va qo'shiqlari bilan bir qanchalik muxlislar turgan nafaqat Bog'ot rayoniga, balki Xorazm oblasiga tanilgan xushovoz xonandamiz Qadamboy do'stimiz boshchilik bir guruh san'atkorlar tashrif buyurgan. Raqqosa qizimiz Zumratxon esa o'zining 37-skorsda o'yinlari bilan ko'nglimizni xushnud qiladi deb umidamiz. Bugungi to'yni Xudo xolasa Eronda va Nafsda xizmat ko'rsatmagan diktor Kamina Po'latjon Bo'jonov olib boradilar. Endi bildim bir qush kabi o'tar, to'g'ul ashar, nelarni o'ylar va bulbullar har kun tong otar, mening orzu yetishar kuylar. Bo'lmasa azizlar, oldingizda qo'yilgan taomlardan yetishib o'tirib, mana sevimli ukajonimizga uzoq umr, vaqt saodat tilab o'tishlaringizni so'rab, navbatda ajoyib san'atkorimiz, xushovoz xonandamiz Qadamboyning klassik qo'shiqlariga berib davramizni davom ettiramiz. Marhamat. Ama sonra bir sağlıklı gitar var mı işte?
Sanatçılar, sanatınıza sanat qo'shilaversin, hamisha ovozingiz bulbul seyrab turaversin deymiz. Muborak to'y, muborak to'ylaringiz muborak. Bütün shodmonli kundir, yaxshi kunlar muborak. Azizlar, yana bir bor to'y berib qolib o'tirgan Sotimboy og'amizni, Norjon opamizni, do'stimiz Ortiqboy hozirchalarni yana bir bor chin yurakdan muborakbod qilib, endi ruxsatingiz bilan tabrik so'ziga o'tmoqchimiz. Mana bu idoramizda mana shu xonadon sohiblarining eng yaqinlari, uzoq yaqindan mehmonlar, bunga javob beramiz mehmoni. Men hozir birinchi tabrik so'zini mana shu to'y berib o'tirgan Sotimboyimizning eng yaqin qarindoshlaridan mana sevimli sunnat bolamiz Dadaxonning doyisi rahmatlik ruhlari shod bo'lsin Qur'ongul onamizning sevimli ukajonlaridan mana Mo'zakamdan bir ajoyib yurak so'zlarini eshitsak, marhamat. Qo'y. Assalomu alaykum. Yaramaz. Hurmatli yo'ldoshlar, aziz qarindoshlar. Bugun mana ajoyib tadbirning ishtirokchisimiz. Mana jiyanimiz Dadaxon 7 yoshga kirgan uning sunnat o'yini so'zlarida o'tiribmiz. Mana ikkilarimiz juda yaxshi gaplar aytdilar. Ularning bobolari, qadrdonlari, momalari, qo'ylarimiz shu xonadonda yashab, mana shu mahallada katta bo'lib, elga birinchi marta tuzayib, mana shu o'rtaga elimizda birinchi to'ylarni qilgan. Mana bugun ularning vaqtining yaxshi kunda o'tirganmiz. Shu farzand ota-bobosining izidan borib, xalqqa, elga xizmat qilgan bir ajoyib inson bo'lsin. Mana qarabsizki, musulmon farzandlari hamma bir bolajonimiz farzandni sevamiz. Ayniqsa o'g'il farzandimiz bo'lsa, yaxshi to'ylar berib, elga, yurtga osh tortib, dasturxon tortib, ularning hurmatini joyiga qo'ysak deymiz. Qarabsizki, birinchi to'yga uzoq yaqindan ko'pgina odamlar keldi. Maqsadimiz shu farzandni kelajagini bir yaxshi, aqlli, dono farzand bo'lsin deb. Afsuski, mana shu to'ylar, bolalarni tug'ilgan kunlarini nishonlash, ota-onalar qilamiz-u, ularning boshqa tarbiyalarini ko'ngildagidek qila olmaymiz. Katta rahmat. Yurak so'zlaringiz uchun tashakkur. Mana shu xonadon bilan qarindosh duochiligingiz abadiy bo'lsin. Sizning ham xonadoningizda faqat yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin deymiz. Hozir tabrik so'zda davom qilamiz. Oyning do'stlari davom qildirmoqchilar. Daryo suvi toshganda darhol borib o'ylamang. Esimda siz hamisha unutar deb o'ylamang. Mana bugungi davramizda Ortiqboyning mana shunday unutulmas do'stlaridan G'ofirboy do'stimiz bugungi sunnat to'yimizni qutlamoqchi. Marhamat, G'ofirjon. Bu Bog'ot Roy Centerdan kelgan mehmonimiz, marhamat.
hikmatli daraxtlarchilar bilan do'stimiz Ortiqboyning o'g'li Dadaxonning sunnat to'yida o'tirganmiz. Buyuk Javlaqim bir maqsad deymiz. Buni farz qo'yganlar bilan o'qishni o'rganamiz. Katta rahmat G'ofurjon, deb so'zlaringiz uchun tashakkur. Endi tabrik so'zini Ortiqboyning yana bitta eng yaqin do'stlaridan Po'latjon davom qildirmoqchi. Marhamat Po'latjon. Ortiqboy jo'ramizning farzandi bo'lmuş Dadaxonni shuni to'ylarida o'tirgan ekanmiz. Shu farz to'ylarida yaxshi to'y tomoshalari bilib o'tiradi. Yaxshi to'ylarni ikki kishilik vaqt hamma xonadonda to'ylar bo'ladi. Yurak so'zlariz uchun tashakkur. Bugun to'y oqshomi gulgun so'z yaxshi. Muzikka inju qosh, inju ko'z yaxshi. Degan tilak yaxshi, degan so'z yaxshi. Azal tabrik so'zini o'z farzandiga mana to'y berib quvonib o'tirgan Xosiyatjonning sevimli dugonalari davom qildirmoqchilar. Shulardan Sharofatxon bugun kechamizni qutlamoqchilar. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli mana shu bugungi to'y qatnashchilari. Mana bugun biz sinfdoshim va kasbdoshimiz Xosiyatxonning o'g'li Dadaxonning sunnat to'yiga yig'ilgan ekanmiz. Shu fursatdan foydalanib men ularning o'g'illariga baxtli saodatli bo'lishini, hamisha ota-onasiga xizmatli bo'lishini tilab qolaman. Katta rahmat, dil so'zlaringiz uchun tashakkur. Bo'lmasa mana yana navbatni san'atkorlarimizga beramiz. Mana raqqosa qizimiz Zumrat xonim o'zining 38-skorsat o'yinlari bilan startda tayyorlanib o'tirgan bo'lishi kerak. Raqqosa qizimiz ham davransa chorlab, navbatni yana Qadamboy do'stimizga beramiz. O'yna, gulginam o'yna. Jonu dilginam o'yna. Ko'rginlaring silkitib, belginam o'yna. Marhamat. Kim bilemez, var mı ya? Özüm herkes
bo'ladi, shuni parasam bo'ladi. Katta rahmat san'atkorlar, yana bir bor san'atingizga san'at qo'shilaversin deymiz. Azizlar, mana bugun to'y berib quvonib o'tirgan Sotimboyimizni, do'stimiz Ortiqboyni hurmat qilgan barcha san'atkorlar hamda barcha diktorlar mana bugun mana shu sizning xizmatingizda bo'ladilar. Men hozir mikrofon yoniga mana kasbdoshimiz ham ustozimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatmagan diktor mana Gulnaraxon bugungi to'yimizga tashrif buyurganlar. Bir ajoyib qarsaklar bilan Gulnaraxonni davramizga taklif qilib bir kichkina qarsaklar bo'lsa qani, ha? Aytfalam. Marhamat Gulnaraxon, Gulnaraxon o'zining bir ajoyib do'rtliklari bilan beshliklari, o'g'illiklari, 20liklari bilan davramizni bir qizdirib beradilar. Marhamat. Bismillahdan boshlasam, to'ylarga qadam tashlasam, imom azamni yod qilib, assalomdan boshlasam. Assalomu alaykum. To'yxonamizga uzoq yaqindan tashrif buyurib kelgan aziz mehmonlar, yelib yugurib xizmat qilayotgan mehribon mezbonlar. Assalomu alaykum. Har yerda qadri baland, har yerda o'rni bo'lak mehribon otaxonlar, to'yxonamizning fayziga fayz, ko'rkiga ko'rk qo'shib o'tirgan munis onaxonlar. Assalomu alaykum qadrli akalar, mehribon opalar. Mana bugun ertalabdan Ortiqboy akamiz va Sharofatxonlar xonadonida katta bir tantana, katta bir shodiyon ekan. Avvalambor men bu xonadon sohib va sohibalariga to'y boshlabsizlar. To'ylaringiz o'yin bo'lsin. Hamisha topganlaringiz to'ylarga buyursin deyman-da. To'yxonamizning asosiy sababchisi bo'lmish to'yxonamiz dadaxonga shaxsan o'zim nomidan, oila a'zolarim nomidan, butun san'atkorlar nomidan uzoq umr, sog'lik, salomatlik tilab, ertaga voyaga yetib, ota-onasiga, el-yurtga xizmat beradigan ajoyib bir yigit bo'lib yetishsin deyman. Dadaxon, bugun Assalomu alaykum. Aziz shu dairada qatnashib o'tirgan barcha odamlarga assalom deymiz. Mana bugun juda ham bir quvonchli kun. Mana dadaxonning sunnat to'yida hammamiz yig'ilib o'tiribmiz. Mana bu to'y bilan singlimiz xosiyatni, mana kuyovimiz Ortiqboyni tabriklayman va ularning qarindosh urug'larini mana shu quvonchli kun bilan dadaxonning muborak to'ylari bilan qarindosh urug'larini ham tabriklayman. Mana shu xosiyat ukamiz mana eng birinchi o'g'li dadaxonning yaxshi kunida yoqqan tuqqanni mana shu to'yga sarflagan ekan. Mana shu dadaxon katta ulg'ayib xosiyat ukamiz uning xizmati buyursin. O'g'li katta yigit bo'lib yetishsin, aqlli, hushli bo'lsin. Mana uning sunnat to'yini ko'rib ekan, qarz to'ylarini Allohning o'zi yetirsin. Mana shu ota-onasi bilan, rizqi ro'zi bilan, davlati bilan bergan bo'lsin. Umrlari uzoq bo'lsin. Mana shu xosiyat ukamiz mana shu dadaxon eng yaxshi farzand bo'lib yetishsin. Katta yigit bo'lsin. Undan nevara ko'rishni orzu qilamiz. O'zlarining ham boshi omon bo'lib, mana shu elga xizmat qiladigan aqlli, hushli yigitlar bo'lib yetishini hammamiz tilab qolamiz. Mana shu dadaxonning o'ziga uzoq umr tilayman, baxt saodat tilayman. Kelgusida bir mehnatkash, o'qimishli, ilmdan bola bo'lib yetishsin, yomon bolalarga qo'shilmasin, umri uzoq bo'lsin. Yana bir bor xosiyat ukamizni mana shu to'y bilan, bolasini to'yi bilan yana bir bor tabriklayman. Hamma vaqt topganlari to'yga buyursinlar. Hamma vaqt mehnat qilib, bolalarini rohatini ko'rish nasib qilsin. Rahmat. Rahmat.
Albatta, sizning ham o'zingizga sog'lik, oilangizga tinchlik tilab, sizning ham xonadoningizda mana shunday ajoyib to'y tantanalari bo'laversin deb tilak bildirib qolamiz. Onangni sovinsang, xolangni ko'r deganlaridek, bugungi davramizda To'xtagul xolamiz ham o'tirgan ekan. Hurmatli tabrik so'zini To'xtagul xolamizdan eshitsak. Marhamat To'xtagul xola. Ishlagan juft nonda ko'z yoshlari qon. Oh, kurukda jonining hammasi giryon. 50 yil shahidin yo'qlagan juvon. Muhabbatning vafosi emasmi ayol? Marhamat. Aziz mehmonlar, mana bugun biz singlimiz Xosiya, kuyovimiz Oqila, farzandimiz Chillat to'yga o'tirgan ekanmiz. Mana dadaxonimiz salomatlik, umri uzoq bo'lsin. Bu singlimning kuyovimizning topgan pullari hamisha yaxshi kunlarni ko'rsin, hech qachon yomon kun bo'lmasin. Katta bo'lib uylangandan keyin ham shu olgan kelinlarimiz shu otasidan onasidan yaxshi xizmat qiladigan kelinlar ostida hamisha to'yimiz. Rahmat. Istaklarni bildirish uchun mana Masharif va Salomatxon ham o'tirgan ekan. Hurmatli tabrik so'zini Salomatxondan eshitdik. Marhamat Salomatxon. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli davra qatnashchilari. Mana bugun sinfdoshimiz Xosiyatning o'g'lining sunnat to'yida o'tirgan ekanmiz. Men shu fursatdan foydalanib, dadaxonga uzoq umr tilayman. Xosiyatlarning xonadoniga ham tinchlik, xotirjamlik tilab qolaman. Rahmat. Albatta sizning ham o'zingizga sog'lik, oilangizga tinchlik tilab, sizning ham xonadoningizda mana shunday ajoyib to'y tantanalari bo'laversin deymiz. Endigi tabrik so'zini Ortiq akamizning sinfdoshlaridan bugungi davramizda Nuriddin akamiz ham o'tirgan ekan. Hurmatli tabrik so'zini Nuriddin akamizdan eshitsak. Marhamat. Sizga tilaklarim bir jahon bo'lsin. Boshingiz oftobli osmon bo'lsin. Kunning g'aroyib chog'idir oqshom. Siz birlavul nurafshon bo'lsin. Marhamat. Mashiratda bu tandir qurib bermadikmi? Assalomu alaykum, hurmatli qo'rqoqlar. Qurib bermadikmi? Do'stimiz Ortiqboy. Siz beryapsiz, Matapura. Ular bo'lmuş hojat xolamning sevimli farzandi dadaxonning sunnat to'yida o'tirgan. Mana shu dadaxona uzoq umr baxtiyat tilayman. Dadaxona bir sunnat to'y ekan. Ular shu bolani har to'ylardan Qo'zlablar hamma jamdan bo'lib o'tirish hammamizga nasib etsin. Dadaxonam uzoq umr baxtiyat tilayman. Ortiqboy xonadonda hamma yaxshi kunlar to'ylab olardi. Rahmat Nuriddin aka, yaxshilik istaklaringiz uchun. Albatta sizning ham o'zingizga sog'lik, oilangizga tinchlik tilab, sizning ham xonadoningizda mana shunday ajoyib to'y tantanalari bo'laversin deymiz. Hadislarimizda aytilganidek, bir lahzalik kulgu 5 yil umringni uzaytiradi deganlaridek, bugun siz azizlarning qalbingizga shodlik, quvonch ulash uchun Qadamboy akamiz rahbarligidagi bir guruh san'atkorlarimiz tashrif buyurgan ekan. Hurmat va navbatni san'atkorlarga bersak.
Damgılamız ortaklayına satın panta deyende nefaqat Xorazm oblusu, belki Toshkentda deyin hamma tanıydı. Ya satın boyamiz hurmati juda katta. Biraz tabrik sözünü mana satın pantanın en yaqin qadrdan do'stlardan mana qadramiz. Şöyle aktiv o'yin bo'ldi, yurib berib xizmat qilib yurdilar. Hozir tabrik sözünü qadramizdan eshitsak marhamat. Xudo xohlasa tabrik sözündən keyin bir Buxarskiy doira usulan qilib beradi. Marhamat. Baba eteringe beraber gittik. Çoğunluğu eteringe gittik de. Yine bugün dostumuz satılmayan kanadında yine ülkemiz Akbay'ın oğlu Dedekan'ın sünnetli oturganligimiz. Satılmayın. Azgales dur. Evvelen var. Bu Kanada'nın benim kızımın kuvarının 700 yıl oldu. 74. yıldır. Ben şundan beri yine
Satınmay atadan mənə də ayrılıb ilə birləşdirmə bir köyün yarımçılıq etib yatırmız. Çıxılıb, nə ki arzu niyət olsa geçsin, murad maqsadına hiç kaçan önündə bir porluq olmasın, öğen buluq yeməsin önünə, mudan toylab bola versin. Şu toyla təbrikli mən, satınmaz. Rahmet. Dil sözlerin için teşekkür ederim. Bana şu satınmağım bilen dostluğunuz bozulmasın, karındaş doğançılığınız ebedi olsun, sizin hem kanadanınıza fakat yakışıyla toyla olsun deyimiz. Xuda qalsa indi bir bu qalski dairə usul qılıb beləz sənətkarlayana gəlib repetisiyativ otura verin. Deryana ayıpma. Derya toydagin Xuda qalasa satınmayı oynatan mı özüm? Oturduğuz bir edet Derya oyna. Özüm oynayman geçecektim onu. Katta rahmet, əzizə təbrik sözünə davam qılamız. Mən az təbrik sözünə satınmağımızın yenə bitdə en yakın dostlarından mənə faydalıkəm. Bugün gece cavab keçəmiz mehmanı, hazır təbrik sözünü faydalıkəmizdən istəyək. Mərhəmət faydalıkəm. Assalamualaikum devre qatnaşçıları. Mana bugün Devraxonning sünnet to'yida o'tirgan ekanmiz. Shu sünnet to'yi bilan artık boyi, satın boyi bütün aile a'zolarini o'zim nomidan ham ailamiz nomidan qizg'in tabriklayman. Shu yigit uzoq yashasın, sünnetni yetib farzana yetirsin. Hamma shu uyga to'ylarga kelamiz. Yürek sözleriniz için teşekkür. Sizin yanından ki arzu niyetleriniz olsa royapga çıkışta dilekdoshmiz. Azizlar, indiki tebrik sözüne mən Satınboyamızın yan qoşnusu Metkrona namından ham bir ajoyib yürek sözlerini etsək. Mərhəmət Mekrona. Selamünaleyküm. Hürmetli devre hizmetçilerim, ben şumuz Satınboy ülkesi artık bayı, onun sünnet toyuyla tebrikliyim ben. Şu köşemizin bakı olsun, Barış toylarında şu köşenin hem yeri boylap durup toy tamaşası oturduğumuz hem yeni kanadanızda toylar oluyor. Hem yakşı günleri elinde oluyor. Katta rahmet Mekrona. Dil sözleriniz için teşekkür. Azizlar, indiki tebrik sözüne Atboy dostumuzun dostları devam kıldırmakçılar. Mənə bugün aramızda Atboy'un en yakın dostlarından mənə Şevketcan iştirak olmaktadır. Adı tebrik sözünü Şevketcan devam kıldırmakçı. Mərhəmət. Mərhəmət. Sezonda. Video hürmeti. Durduk. Selamünaleyküm kuşlar. Ahalları, atalar ve onalar, kuratlar, sestroykeler. Bak şimdi artık bir rejiniye bir demal da verdi. Var da verdi. Toy bağlığından hem havarım yok doğrusu. Geçiresle. Bu da iyi. Cayda yürü. Bu iflas havarı yok. Cay salıp bir yerinden. Burası bir demalık gittilerdi. Belki bile de ondu. Baylar kesem bütün ova komşular yanlarla ben aytıp oturma cenazamdan gelinme cenazamdan barma buna. Öyle aytıp oturmuz diyeceğim. Yemezden yine yeşkine pul taşamadı. Her hil gep söz çıkardı koydum ayıp ruvajlanıp gitti ne yapacak kışlakta. Altı erkek otursa bizi falan kes falan dedi. Pisteyen kes pisteyen dedi. Artık kıdım yakşı göremedi yaşlığımdan. Şimdi Kazak pazara varıp Xuda qalasa ağa köçələr Aryanda tanka, kazan satıp bayısan Kəndə təşkil versən Xudayım sövünüb oturduğumuz bizərəmdə niyət et oturmuz bu 2 kəs araqını içib. Bunun balasına uzaq ömür dilimiz, özünə oxşamağı, yatıp iş bir adamın yiğit oğu, kisəs pulluğu.
acayip yiğit olup yetişki balasına uzak ömür dileyimiz. Ne arzu niyeti olsa royaba çıkkı yine şu halkımızdan acayip ruvajlanıp gitti. Giyim içime hemen ertelik hasılları gelişki bir şağla ekip taşak yürüttüler hemen halkımız bütünü bağış gitti. Allah Teala'nın özü kollap kuvvetlap bu kışlakımızı bir hemmesini ruvajlandırıp veriyi. Yüksəkdə bütün toy yox həmmənin öyündə. Uzbeytət ölməyimiz bir önkünə barıb. Bana kesinlikle yer geçelim dinlemegen toy. Bana gel tepek çalma gepimizi getirmeyin ha bu kadir porların balasını açtım ben. 6. gün arak içip pazarda teşkil et miliselerle uğraşta bu yerde oturtma. Hem benim ailesine bak saadet hem benim hanadanda toyusun. Artık tapkanın toya buyursun cora. Ya satın fantanın nesini ürgengem var. Satın fanta diyen de yani teşkil ettiydi. Amerika bile dukakır, emmesi bile oturttu. Hem içeyiniz hanadanda ağa köçede toyusun. Şarman köçeye ötüp durumla. Şimdi bize ağrıyan ötecek. Bize Türkmenlik dedi. Yani kem adam biledi. Yani militen var mıydı? Para verin de bir mala. Katta rahmet Şevketcan dostum. Dil sözlerin için teşekkür. Sizin hem xonadoningizda bu yaxshi to'yda bo'lsin deymiz. Bizda tabrik so'zida davom qilamiz. Men hozir tabrik so'zini Ortiqjonning sinfdoshlaridan mana Sharofatxon bugungi kechamizni qutlamoqchilar. Marhamat. Assalomu alaykum hurmatli kecha qatnashchilari. Mana bugun biz dadaxonning sunnat to'yida o'tiribmiz ekan. Bu ota-onasidan baxt keltirsin. Hamisha baxtli bo'lsin. Yürek sözlerin için teşekkür. O'rtoqlaringni Xudo xolasa sen so'q berib qo'y, yarashmay. O'rtoqlaringni Xudo xolasa bir kichkina reklama tashlab qolaman. Biz televizor reklamlaridan ham bezor bo'lib ketgansizlarda odam bezikib keladi ekansan. Televizorda har kuni reklamalar ko'rsatadilar, prosta bezikasan. Yalan ya şalını eline giyene keyin canıma deyip geledi. Şu kayda şu reklamaları gözetediler. O adam prosta bezikede ekansan. Mesela zubni pastalarını maqtaydilar. Eğer birindamin zubni pastasiga tishingizni yuvsangiz, ertalabdan kechgacha qor esdan asraydi deydi. Kechaligina qurt bosaveradi gelip. Shampuna maqtaydilar. O'zi shampuna yuva sochlar xona veren bo'ldi. Yana shampuni maqtab turib, xo'surat singlimiz televizorga chiqib, mening sochlarim yantirab, sog'lom nur sochadi deydi. Yana nur sochib turibdi. Ankara'dan Ahmet Ekem var ekan, Ahmet Ekem Aygül abama 20 yaş vaktinde turmuş kuradılar ikisi. Ahmet Ekem'in 20 yaş vakti, Aygül ablamın 18 yaşar vakti. İkisi turmuş kuradı aradan 2 ay ötkenden keyin turmuş kuradan keyin Ahmet Ekem'i pronta alıp getirdiler. Aradan 1-3 ay ötkenden keyin Aygül ablam Ahmet Ekem'e kat yazadı. Esselamu aleyküm hürmetli ömür yoldaşım Ahmetcan aka. Menden xalaqlar so'rasangiz yaman emas. Lekin sal qiynalib o'tiribman. Olib berib ketgan 2 qalta o'ningiz, kerchka piyoziniz hammasi tamom bo'ldi. Bu sholin ellayin desam, dekonchilik eting desam ko'maklashgani odam yo'q. Shuni bir ilojini ayting, ya bir kelib ketasizmi deb xat yozib berdi. Endi u frontda yuribdi, neydan keladi? Endi Ahmetcan akam javob xatini yozibdi. Ahmetcan akamning shaytonchiligini qaranglar. Ahmetcan akam xat yozgan javob xatini. Assalomu alaykum hurmatli umr yo'ldoshim Oygul. Mendan xalaqlar so'rasam, Xudoga shukr yomon emas. Aqob-saqobda yotib, bir yerlarda yotib o'ngishib yuribman. Shu ro'zgar tomonlama sal qiynalibsan. Sira qiynalma. Men shu bog'da 700 dona granat, 850 dona avtomat, 9 dona pistolet izlab qo'yibman. Shundan zarur olsam birisini, ikkisini sotdan ro'zgara ishlataver debdi. Bu xatchiz komandir orqali o'tar ekan. Komandir o'qib ko'rdi-da, bu bütün
Arujiye'nin öyündeki Ahmet'in. Bize bir vuruşta Arujiye tapmıyoruz. Hem Arujiye Ahmet'in öyündeyken de bir pis saldatın stroysa tıktıdan simirletip yaşadın nemedini Ahmet Eken'in öyüne parasınlar. Bağını yaxşılap qarısınlar, Nitçədə Arujiye olsa hemmesini sıyırıp verək gəlsinlər dəbdi. Yankılar barıbdı. Bağını yaxşılap ağdarıbdılar. Hiç nəsə tapmaqdılar, gəlibdilər. Son Aygül apam yenə qat yazıbdı. Esselamu aleyküm hürmetli ömür yoldaşım Mehmet Can Ege. Menden xal-axla sorasəngiz, Xudağa şükürdüm yaxşı. İveriyen köməkçiləriniz geldi. Yerləri ağdarıb getdilər. İndi bir ilacı olsa çiğe çəkədi onlarla iverin demiş. Bir gün bizden eskerlerden birisi uçta ata veripti elinde avtomat. Van kaptara karat patkan, piyana karat patkan, asmana karat patkan emellep 2 mazi ok devam etti. Öldürüyen bir neyimiz yok. Yan neyine bir karan, yan neyine bir karan karasa doğrusundan neyimizden tankı yatırdıydı. Kaçtı bu? Spidim yetip 180'e çıkıp batırdıydı. Neyimizden tank isem izinden kovup para veripti. Bizden esker karıganından bir 5 kilometreden keyin özüne akopa daş attı. Neyimizlerin tank isem sel kecrak eken barıptıdan tankın cündükünü doğru akopa karatayım koyulan bağlayına. Bizden esker 5 minut yatkan, 10 minut yatkanım yan neyimiz yetim ata vergenemez. Şunda bizden eskerin karı geldi. Hey neyimiz yetim! Apo ata donmasan at! 15 minut olsa akopya atma, yürek bağrım yarındık, ay yetim at depti. Şunda ata vermekti. Şunda bizden esker aytıptı, dur bu yetim bir korkusu görün depti. Eline avtomatını alıptı. Avtomatta bir okam yok. Neyimizlerin tankına kanatıptı da ağzı bilen dese neyimizlerin tank izem Astra tanktan çıkanmıştan ağzı bilen bıcın demiş. Get rahmet ezde etibarınız için bir şey yüzünüzden tebessüm vermesin deyimiz. Can koşnası mənə, Mədəmin ağam doğru mənə dövrəmizə təşrif buyurdular. Hazır təbrik sözünü Mədəmin ağamızda istəyək. Mərhəmət. Assalamu alaikum dövrə qatnaşçıları. Mən bugün Saldım Baylar Xanadanda, Artıq Baylar Xanadanda bir yaxşı gündə oturubmaz. Artıq Bayına tonuğu çıxarzəndiri. Kolana halalla sünnet toyuna beri oturup degen. Gayim şu yiğitin Fars toylarında gelip oturuşan bizlere nasip etken, şu kadir eken, Kur'an apamın ömürlerini şulara çözüp veren bolgan Kudayım hem bak yaxşı güne toylara geliş hem de bize nasip etemiz. Katta rahmat, Mədəmin ağa dil sözləriniz üçün təşəkkür. Sizin hem xanadonumuzda falan yaxşı illər toyla bozun deyimiz.
Abulça dese hemen yaxşı düşünəsizlər. Şüməşi Abdullah Əkamның sevimli fərzəndlərindən mənə yuvadlarımdan bir əcaib bir sözlərini istəyək. Yuvadlar, dəvrətə gəl. Hürmetli imanlar, Müslümanlar, işini Türk kanadına
teşrif buyurdular. Şu yiğitin sünnet toyuna yetişti. Hemmemiz şu yiğitin baş soyundan yetkiyiz. Şu yiğit hiç şeyde kabul olmasın, kadardan hata olmasın. Hem ben yaşayımda kısmet etsin, hem enzemiyesi. Hem o başınız toyundan çıkmasın. Yaxşı günlerde yaşayışın hem nasip etsin. Dil sözleriniz için teşekkür ederim. Ben şu anda kadar karınbaş doğan sevgiyi söylediğim olsun. Sizin kanadanlıkta olan yakışıklar kurulu olsun diyemiz. Ezde ben şu yiyeceğim puanlar hürmeti, yiyeceğim avukatlar hürmeti benim Abdullah Yem'den şu avukatımıza bir alt puanlar tutmayacak iltiması var. Ben böyle adamızdayım. Aradan her vakit oyla kulak için, diğer avukatımız için, oturmadığımız için Allah sana diye şükürler olsun. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve akıbeti muhtemelen. Sağlık, selametlik, güçlük, asışlar olsun. Hemen intihaplarını koyabilirsin. Hiç kim kapı olmasın. Hem vakit toylardan başımız çıkmasın. Amin. Gel taraftan, burada gel. Ulan Hüdayi ben şimdi sünnet dolardan, pas toylardan, cümlelerden minnet minallah dolardan, affakta veriyoruz sizge, nasip kuran olsun. Özellikle kusura kalsa, şu iladımızın kalda kaybını kırıp alamaz. Devlet bayrak sazlığa, menşir kanadan sahlıların en yakınları, karındaş doğalları, gün bataryan taraftan geleversinler. Bakın. Gün bataryanlar. Dar mı dar? Çemenlerde basınlar, arzusu çok uzak.